başladı, başladı. Assalamu alaykum aziz tomoshabinlar. 2021 yılda yana sizler bilan ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandman. Hammangiz yaxshi kayfiyat bilan holda MT shop kids ko'rsatuv navbatdagi soni boshlandi. Sizlarga pozitiv kayfiyatni ulashda davom etamiz. Biz siz bilan, siz esa biz bilan bo'ling. Ura! Yiloringa ura! Ne o'tirsala turlaring, bu son ne o'tirib qo'yaringlar? Bolalar, hozirgi mehmon kim? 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 Kimmas? Kimlar? Demak, aziz yurtdoshlar, bugungi mehmonlarimiz ajoyib so'z ustasi, qiziqchilarning dodasi Zokir Ochildiyev va menga juda ham yoqadigan opam Zuhra Soliyeva! Gar saloming bo'lmaganda ikkiyamlab bir yutardim dedi Zuhra Soliyeva. Shu gap aytmoqchi edim, tezlik. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, yaxshimisizlar? Opagina menga opa bo'lasizmi? Opagina. Bo'laymi? Bo'lavering. Mayli. Assalomu alaykum Zokir aka, menga aka bo'lasizmi? Va alaykum assalom. Albatta uka bo'lishga imkonim yo'q. Aka bo'laman, xudo xolasa. Chinarli. Xush kelibsiz, sizlar ko'rib turganingiz bag'ot ko'rsam, kayfiyatlar qalay? Zo'r. Sizlar aka-uka kirishib olganingizga qaraganda bir kutilmagan bir savollar bo'ladi shekilli. Surprizlar ko'p. Savollar zo'ri bo'ladi. Surprizlar ko'p. Turamiz shunda. Turamiz, ha? O'tiringlar. O'tiringlar demaysizlar bizga. Yo, endi bir ko'rsatib turib olma boringlar. Qarg'ava joyingizdan keling. Sizlar turinglar, biz o'tiraylik. Ya, bo'ldi o'zi. Endicha o'zi bolalar mana ko'rsatuv boshlanishidan oldin bitta gap aytib olish kerak-da. Xo'p. O'zi ko'rsatuvga Zokir akani chaqirgandik, Zuhra pan ergashtirib olib kelibdi. Ye, adashding. O'zi Zuhra pan chaqirgandik, Zokir akani ergashtirib kelibdilar. Endi chidaysizlar nima bo'lsa? Kim ergashtirib keldi, shunga aniqlik kiritaylik. Hech kim ergashtirib kelmadi. Ikkalamizga ham sizlar tomonidan qo'ng'iroq bo'lgandan keyin juft bo'lib kelinglar deganingizlarga biz aytdik, nimadir bir yangilik qilishyapti bular. Bizani ko'p ko'rsatuvlarga taklif qilishgan, lekin ikkalamizni birgalikda ski showdan keyin birinchi ko'rsatuvga taklif qilishyapti. Shuning uchun bizga nimadir bo'ladi shekilli deb keldik. Ha, bolalarga qanaqadir yordamimiz kerak bo'pti, biz kerak bo'lmiz deb kelaverdik, lekin hozir shu yerda ko'rishdik bular bilan. Kulis orqasida endi nima kerak? Hali soxta gaplarni gapirib. Ko'rishib o'tiribmiz, mana boshlaganingizda chiroq to'g'irlaganingizda gapirib, o'sha bir-birimizdan zerikib ham bo'ldik. Samimiy gapiradigan bo'lsangiz. Xullas shunaqa gaplar. Ikki tomondan kelyapmiz. Endi bitta savol. Sizlar birlashtirdinglar hozir ikkalamizni yonma-yon. Rahmat sizlarga. Xursandmiz. Xursandmiz, birlashtirganingizga xursandmiz. Ajratib yuborsanglar yana ham bir xursand bo'lardik. Chinarli. Mana bitta savol. 2020 yil, mana shu yilni nima deb nomlanganini bilasizlarmi, o'tib ketgan yil? Nima deb nomlanganini? Bilmasam, keldi-yu ketdi bo'lsa kerak. 2020 yil juda ham qisqa yil bo'ldi. Yo, sizcha Zuhra opa siz bilasizmi nima deb nomlanganini? Yo'q. Nima nomlangansiz, jon? Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili. Ana. Oldingi nomiga, demak, davomchi ekan. Aha, agarda imkoni berilsa sizlarga 2020 yilda nima deb nomlangan bo'lardinglar? Menga o'tdi-yu ketdi deb nomlardim. Aha, siz qarapasiz. Tushmi, ro'yomi? O, qara nomi. Kitob yozib qo'yganlik bo'ldi. Tushmi, ro'yomi? Mening savolim ikkalalarga ham. Biror bir qarindoshingizningga qorbobo bo'lib chaqirishganmi sizlarni? Endi men qorbobo bo'lib chaqirishmaydi, bu aniq. Qorqiz bo'lib chaqirish. Qorqiz bo'lib chaqirishgan, lekin menga bo'ladigan qorqiz kiyim topilmagan. Ha, sizni qorqiz qilib chaqirdim. Nima qilishadi? Yalmoqiz qilib chaqirsa girimsiz bo'ladi. Yo, yo, yo. Zuhra pusina qildalarga chida olmasdim agar. Hozir bunaqa ayollar xafa qiladigan erkaklar ko'p o'rganib ketganman. Hozir zaharlardan xafa bo'lmayman biz. Anaqa. Biz har kungi gapimiz shunaqa. Har kungi gapimiz shu. Qazilimiz shu. Sizlarning davringlar qiziqroq bo'lsin deb bir-birimizga hali atak qiyotmang. Sizlar yosh bolalik qilmanglar deb. Endi sizlar tomondan bo'lib qolsa, men kim qaytarib qolarmiz? Yo'q, ehtiyot bo'ling. Ber rahmat, ketaqo. Sizni qorbobo bo'lib chaqirishgan? Endi
bo'lgan, endi umrimiz davomida mana shu yoshgacha bo'lgan, maktab davrlarida, nimalarda bo'lgan. Tushunarli. Oliygoh tugatgandan keyin ko'proq bo'ladi, chunki oliygoh tugatgandan keyin to ishga joylashguncha pul topish kerak bo'ladi. O'shanda pulga boradigan qor bobo, qor qiz bo'lsa, shu anaqa nimadu kiyim to'g'ri kelmasa ham borishga harakat qiladik pul ishlash uchun. Ha, u majburligidan. Toza ochiq aytibordilar. Bunda bo'lmagan bunaqa holat. Ya endi unaqasi bo'ladi. Biz endi viloyatdan kelib poytaxtda o'qigan talaba yigit-qizlarning hayotida albatta o'zini qanaydir o'sha iqtisodiy tomondan ham ta'minlashga to'g'ri keladi. Shu paytda kimdir qorbobo bo'lishga harakat qiladi, kimdir boya aytganimizda ertak qahramonlari bo'ladi, yana kimdir to'yni boshlovchisi bo'ladi. Meni asosan shunaqa bo'lgan, to'y boshlovchisi bo'lib o'sha yerda ham tajriba orttirib, ham iqtisodiy tomondan o'zimizni ota-onalarimizga yordamimizni ko'rsatgan bizga. To'g'risini aytadigan bo'lsak, o'zimizni ham boqqanmiz. Ha, o'zimizni ham boqqanmiz. Ketayotganda ketayotganda o'sha uylanish yoshiga yetib boradi odam, o'shanda o'zimizni sondig'imiz bilan borganmiz. Borganmiz. Ha, qoyil. Mana bolalar, biz qanaqa odamlar toifasiga kiramiz? Qanaqa? O'zimizga o'zimiz sep qilgan toifalarga. Yo'q, aslida. To'g'ri-da, uydan uzoqda bo'lgandan keyin har safar ham uyga og'irliging tushirging kelmaydi, qolaversa ulg'aygandan keyin yordam berging keladi. Ham yordam berasan, ham o'zingga sep qilasan. Sepsiz hech kim olmaydi buni yaxshi. Yarli. Mana bolalar ko'rib turibmiz, Zokir akada juda ham katta burilish. U ana burilish, burilishda qurilish. O, qofiya, gap yo'q, Sofiya. Keyingi mehmonimiz Alfiya. Qayerdan bilding, Mafiya? Qani faxriyatim. Ey, uzr bo'l, shunchaki o'zimiz gap, sizlar aytganday. Albatta. Men tushunganim yo'q, o'zlaringning gapligini bilayman. Endi bu mishmishmi yoki haqiqat, men hozir bilib olamiz. Eshitimizga qaraganda Zokir aka Xandalik guruhidagi ortiq akani tashlab, mana Zuhra Panova o'zlariga ergashtiribdi. Endi bu sizlar guruh bo'lasizlarmi, qanaqadir nomi nima bo'ladi? Balki ayol bo'lganliklari uchundir. Ha, ona qanaqa bo'lishlar. Nimaga unaqa? Bu hozir bir ijodiy jamoamiz. Sketch show'da birga ishlaganimiz uchun ko'p birga ekranlarga chiqyapmiz. O'shaning uchun. Endi bular savolni menga berishdi, menimcha. Mana shu fikrimni aytdim, menimcha. Ha, rahmat. Albatta, mana shunaqa qilib maqsad jonliroq bo'ladi suhbatimiz. To'g'ri, to'g'ri. Endi sizlar albatta qiziqtirish uchun, muxlisinglar ko'payishi uchun yoki YouTube'da ishinglar yurishi uchun shunaqa qilib berasizlar savolni. Uni biz tushunamiz, bu davr talabi. Uni tashabbu bilan ketib qoldi degan gap u. Bu hali ijodiy jarayon ketyapti. To biz sahnadan tushib ketgunimizcha davom etaveradi. Balkim 3-4 yildan keyin Zuhra xonim boshqa bir yangi proyektda bizga boshqa yangi proyektda yana almashib ketishi mumkin. Sizlarga o'xshagan yosh bolalar bilan hamkorlik qilishimiz mumkin. Chunki bolalarda qanaqaydir bir agar energiya bo'lsa, ularni haligi nima deydi, kuchi, quvvati bo'lsa, uni ishlatib, ularga ustozlik qilib, qanaqaydir ulardan ham ularga foydangiz tegib, ham ulardan foydalanishingiz mumkin, biron bir proyekt bo'lib qolishi mumkin. Masalan demoqchimanda, demoqchimanki, bu oddiy hayotiy jarayon. Demak, Xandalik boshlandi. Xandalik qachon boshlandi? Televizion miniaturalar teatri tugayotgan paytda, deyarli tugaganda Xandalikning davri kelib boshlandi. Xandalikning demak davri tugayotgan paytda sketch show boshlandi. Uni davri tugayotgan paytda yana yangilik kirib kelaveradi. Sketch show qachon tugaydi? Sket show endi tugamaydi. Buni olib qaraganda tugamaydiganga o'xshaydi. Sababi buni formasi demak hamisha eskirmaydigan forma. Bunga xohlagan mavzuingizni demak kiritishingiz mumkin. Mavzu yangilandi degani bu eskirmaydi degani. Yangi mavzuni tiqursa bo'ladi. Zamonlashib yuraveradi. Shu stilga zamonaviylashib ketaveradi. Bu fikrni aytishingiz mumkin shu stilda. Xohlagan paytingizda bir fikr bo'ladi. Yaxshi yoki yomon. Dolzarb yoki qoloq bir fikr bo'ladi. Shuni demak shu formulaga solib ijro etursa bo'ladi. Bu o'lmaydigan dey mani nazarimda. Zokir aka, o'z sketch show degan nima degani? Ma'nosi shu qisqa asar degan ma'noga to'g'ri keladi. Shu miniatyurka, qatraxanda ma'nosini beradi. Qisqalik, ya'ni qisqa asar ma'nosini beradi. O'zi bu ko'rsatuv muallif kim? Sizlarni kim taklif qilgan va bu ko'rsatuvdan sizlarga nima foyda o'zi? Sketch show biz boshlashimizdan 1-2 yil oldin shunaqa fikr tug'ilgan edi, mana shunaqa qisqa narsalar qilish haqida, chunki davr talabini hisobga olgan holda. Keyingi paytda e'tibor bersanglar, avvallari 15 daqiqalik, 20 daqiqalik qo'shiqlar bo'lar edi.
15 dakika. Şu ha bitti qo'shiq davom etganda 15-20 daqiqa davom etadigan qo'shiqlar bo'lar edi. Ularni eshitadigan muxlislar o'tib ketib, hozirgi paytda u 5 minutga tushdi, 3,5 minutga hozir bir 2 minutdan ziyodroqqa tushganda. Mana shularni hisobga olgan holda, mana shu qisqa narsalar qilish kerak degan fikr bilan mana sherigimga murojaat qilganman. Ortiq Sultonovga, bo'lmaydi deb u qabul qila olmagan, tushunmagan. Keyin u surilib qo'yilgan. Surilib qo'yilganda, keyin boshqa ishlar bilan shug'ullanib yurilgan paytda yonimdagi o'sha Abror Baxtiyorovich bir kun yo'qlab izlab kelib qoldi. O'tirdik mashinasiga o'tirib, nima gap dedim, mashina qanaqa taklif bor deb qoldi. Qarasam, xuddi men yuragimda qila yuraman degan narsa, men aytdim, xuddi shunaqa narsani biz amalga oshira olmay armon edi. Men qo'llab-quvvatlayman, ikki qo'llab. Nima qilamiz, qachon qilamiz? Shundan Abror bilan suhbat boshlandida, keyin aktyorlar tanlandi. Boshlanishida Uzyum nomi bilan ketdi. Bu Skichu nomi bilan ijod boshlandi va keyinroq ayol kishi obrazi kerak bo'ldi. Sanjar Pardayev menga chiqdi. Qizlar, yigitlar kelib ketib turishdi va Zuhraxon kelganlardan keyin rahbariyatga, umuman muxlislarga ma'qul bo'ldi shekilli, mana shu partnyorlikni saqlab qolinglar degan taklif bo'lgandan keyin biz mana shuni davom ettirib kelyapmiz. Demak, muallifi Abror Baxtiyorovich. Da, Abror Baxtiyorovich bilan hamkorlikda biz. Ikkala savolda. Men o'zim shaxsan o'zim o'sha ko'rsatuv muxlisiman. Har birta hazirlarni ko'rib boraman. Endi o'sha hazirlarni siz kim topadi o'zi ssenariy muallifi kim? O'zingizni hayotdan kimga qanaqa bir latifa kelib qolsa kelib aytadi o'shanga qara. U yerda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bo'lgan voqealardan ham bor, hayotiy voqealardan ham bor. Demak, siz muxlis bo'lib, bizni hayotimizda mana qolib qoldi deb qiziq narsa aytsangiz, uni o'ylab ko'ramiz. Hammaga qiziq bo'ladigan bo'lsa, foydasi tegadigan bo'lsa, albatta uni ishlab, o'sha sketch qilib tayyorlab chiqarishga harakat qilamiz. Bir kun Zuhra xonim nimadir boshlab kelishi mumkin, kimdir kitobdan bir narsa topishi mumkin, uni o'xshamaydigan narsani o'xshatishimiz mumkin. Lekin o'rtada muhokama qilamiz, to'g'ri. Albatta, fikr bo'lsin odamda deb. Uni o'zimizga moslashtiramiz. Hech qanday vaziyat bo'lgan misol uchun qaranglar. Syomkaga chiqdinglar, bir hazil umuman nima ssenariyda yo'q. Ya ssenariyda yo'q. Va kimgadir qanaqadir g'oya kelib qoldi, o'sha joyda o'rga payt bo'lganmi? U har kuni bo'ladi. Har kuni bo'ladi. U bir kunda agar 20 ta sketch olinadigan bo'lsa, bir 5 tasi shunaqa bo'ladi. 5 tasi. Bir kunda. Qo'yilgan bo'lishi mumkinmi? Ertalabdan kechgacha syomka qilar ekansizlar demoqmi? Yo'q, bugun ham oldinglarmi? Syomka bo'ldimi bugun? Yo'q, bugun sizlarga va'da berganimiz uchun boshqa syomka zakaz olmadik, to'y ham zakaz olmadik. Ya, to'y olaveringlar, kechda. Olmadim, Buxoroga to'y chiqdi, qanaqa qilib boraman? Betdan chiqib kech qolaman-ku. Yes, siz to'yda kechki payt olaverardik, lekin biz sizlarni bu chiroq tuzatishinglar yana ham uzun bo'lib ketsa kerak deb olmadik. Zuhrapa, navbatdagi savolim sizga. Siz uchun eng yaxshi partnyor kim? Men eng yaxshi partnyor bu, eng yaxshi partnyor bu. Osonroq siz uchun ishlash bir osonroq bilan. Qulayroq. Professionallar bilan hammasi menga yaxshi partnyor. Professional aktyor, aktrisalar menga hammasi yaxshi partnyor. No professionallar bor, endi ular bilan ozgina ularni ham yomonlamoqchi emasman, ular bilan ozgina qiyinroq bo'ladi. O'rgatish kerak baribir. Tushunib olguncha o'sha Zokir aka sizgacha. Juda yaxshi javob berdilar. O'sha professional bo'lsa, o'zini ishini ustasi bo'lsa, unga moslashish menga juda ham oson. Qiynalmaydi. Xuddi haligi tovushlarni, harflarni tanimaydigan odamdan hali o'qishni talab qilib bo'lmaydi-ku. Xuddi shunaqa haligi professional odamdan talab qilish oson. O'qimagan bo'lsa qiyinroq bo'ladi. Xotirasi chatoqroq bo'lsa qiyin bo'ladi. Ana endi savol zo'ri bor, savol zo'ri. Sizlarga ham bu savol, sizlarga ham. Voy, sizlarda savoldan boshqa narsa bormi yo'qmi? Bor, bor. Bor, bor. Savol bor. Ko'p narsa bor. Shartda ham. O'sha berilayotgan savolning javobi bor. O'. Sketchga qo'shib yuborasiz. Ana gul, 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 gulga qarab kul. Gulga qarab kulmasang, u yog'ini davom ettiringlar. Nima qo'shsa bo'ladi? Qofiya bepul. Gül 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 gülge karap kul, gülge karap kulmesen bir yerden yür. Bir yerden sur. Ne mi bileyim? Gül gül gül. Gülge karap yür, gülge karap yürmesen. Yok, gül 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 gülge karap kul. Gülge karap kulmesen. Yağın devam ettirin. Oturuşun bir pül.
Mana sir bo'lmasa internet tarmoqlardan qancha pul topasiz? Bir oydami yo kuniga topasizmi? Har xil. O'rtacha, o'rtacha. Kuniga masalan 1000 dollar topish mumkin, bir xil payt. Kuniga. Haftaga, haftasida 1000 dollar. Bloger bo'lamizmi? Ay, bizga bloger yarashmaydi. Pul topishni yaxshi ko'raman, hisoblashni yomon ko'raman. Ana barakasi uchatdi. Birinchidan, ikkinchidan uncha hisobga yaxshi emasman. Mamda hisoblayman-ku pulni. O'rtasiga kelganda ishdan chiqib qoladi. Nechiga kelganingiz? Mandaqa qarab, ha ko'payibdi-ku deb mashqa qilgan. Endi oxiriga yetib, savol siz qachon topmoqchisiz yoki topishni boshladingizmi? Nimani? Internet tarmoqlaridan. Ancha bo'lganman, bo'lgan topganlariga. Xo'p. Oyiga nechta pul topasiz, sir bo'lmasa agar? O'rtacha hisobda. Oyiga, to'g'risini aytadigan bo'lsak, 10 ming, 15 mingdan 25 ming dollargacha topaman desa bu ishonarli gap emas. Mana shu bir qo'rqitaman, shunaqa odatim bor. Da bor. 1000 bilan 2000 orasida. Endi hammadan ham pul so'ramayman men masalan. Chunki savob ham qilish kerak. Kimdir endi boshlaydi ishini, kimdir iltimos qiladi. Ayniqsa endi ishini boshlab uyda o'tirgan ayollar iltimos qilsa, ulamani ko'rib turgan desa bir xillari qancha bo'ladi desa o'zim aytaman. Bu maqtash emas, borini aytayapman. Hamma narsaga ham pulni tiqmang. Savob ham kerak-ku, mayli uyda o'tirib shu ishni boshlabsiz, barakatli bo'lsa bo'ldi. Sovg'a qilasiz bo'ldi deb anaq qilaman. Mana hammadan ham pul so'rayvermayman. Birovdan dollar so'rayman, birovdan mashina so'rayman. Birovdan uy so'rayman. Chinarli. Endi bola bilasizmi? Bizgacha yetib kelgan internet tarmoqlaridan kelgan qiziqarli videolar bor bizda. Video biz haqimizdami? Yo'q. Albatta biz haqimizda bo'ladi. Hozir e'tibor bering, monitorga qarang. Hamma narsani bilguvchi va sezguvchi. E'tibor monitorga qarasak, keyin suhbat davom ettiramiz. Xo'p bo'ladi, qo'ying. Yeah, he's gonna burst a blood vessel cuz I just his wife. Don't you like it when he's done his look? Manimcha bu yerda operator Zohir aka bo'lgan. Ana Zohir opa. Ana Zohir opa. Ye opa kim bu? Qoya. Menimcha sketch show syomkasida. Sketch show syomkasidan keyin qanaqadir charchog'i chiqaradigan paytimiz bu. Ha, kayfiyat ko'tarib olamiz. Kayfiyat ko'tarib, ha. Keling, shu monitordagilarga nom berib chiqsak, nima deysizlar? Birinchi o'zlar, birinchi o'zlar. Bu videolarga nima nom bergan bo'lardinglar? Misol. TikTok yulduzlari. Men bir adashdim deb nomlanardim. Boshqa adashdim men. Biz ham nom berib qo'yamiz. Nima deb nom beradi? Biz ham TikTokda. Biz ham buzildik. Bulbulcha raqs ansambli. Syomkadan keyingi bekorchilar. Archa bayram, archa bayram. Yangi yil bilan. Yangi yil. Tabriklayman. Sizlarni nom qo'yishlaringizdan hozir menga bir fikr tug'ilyaptilar. Sizlar qanaqa fikr? Avval o'ylab gapirasizlarmi yoki gapirib keyin o'ylaysizlarmi? Bir xilda gapirib keyin o'ylaydi. Shunaqasan chiqyapti. Ba'zi har xil. Lekin qiziq chiqyapti. Shunaqa davom etaveradi. Endi bo'lamiz. Endi Zohiraga bir narsa eshitdik-da. Nimani eshitdik? O'g'lingizni shogirdingizga shogirdlikka beribsiz. Yo, zo'r. Undan ko'ra o'g'lingizga shogirdingizni berib yuboring, ustozlik qilib beradi. Bizlar shuni aytganmi? Nimaga o'zingiz kuchingiz yetmadimi? Shu haqida bir oydinlik kiritib gapirib bersangiz. Men maslahat so'ragani keldim sizlardan. Nima qilayman bundan? Bu yil o'zi nima ishlar qilay? Qanaqa qilay? Sizlardan maslahat olgani keldim. Yo, endi. Shunday qilmoqchi bo'lgan. Ha, yo, to'g'ri eshitgansizlar. Shunaqa o'zi shogird bilan shartnomamiz ham shunaqa edi. Endi bular yosh. Yoshlar bilan yoshlar dunyo qarashi ham, ishlash quvvati ham, asabi ham bir-biriga chiqishadi yoshlar bilan yoshlar. Fikrlashi. Ha, fikrlashi. Endi o'sha asab ko'tarmay qoladi, fikr to'g'ri kelmasa. Shuning uchun men o'zimni maslahatimni beraveraman vaqti kelganda, lekin ular o'sha ish jarayonida, o'sha tajriba jarayonini, o'z ustida ishlash jarayonini yoshlar bir-biri bilan o'tkirgani yaxshiroq bo'ladi. Ular ozroq tayyor bo'lsa, boya aytgandek, bular bilan bizlar bilan partner bo'lishga tayyor bo'ladigan bo'lsa, keyin ishlasa u ham foydali bo'ladi, yarashadi. Ham yoqimli bo'ladi, yarashadi aytganingizdek. Tushunarli. Mana shu uchun shogirdlarimizga ham o'sha shart boshlanishida shunaqa bo'lgan, u payt o'g'lim yosh bola edi. Mana bizlar sizlarga yordam qilyapmiz, erta sizlar bizani o'g'illarimizga yordam berasizlar. Bizani o'g'illarimiz sizlarning o'g'illaringizga yordam beradi.
qaysi sohadan bo'lishidan qat'iy nazar shu bir-biriga davom etaveradi. Shunaqa davom etib ketaveradi. Endi qaysi shogirdingizga berganingizni ham aytib o'tingiz ularni. Bilar ekansiz, aytsangiz nima qiladi? Endi o'zingiz eshitaylik. Og'ir yuk mumkin emasmi sizga? Hamma biladi, o'zi Nodir Lo'li taxallus bilan mashhur bo'lgan Nodir aka. Nodirbek, Nodirbek boshchiligida o'zingizlar xabaringizlar bor, mana shu milliy kanaldan Akula. Akula nomi bilan ko'rsatuv qilishyapti. Menga juda ham yoqyapti. Aynan shu gap. Akula Akulaga yoqadi. Menga juda ham yoqyapti, juda ham kulgili. Shu harakat qo'yotishibdi. Boyasi bor. Endi biz ham qo'limizdan kelgancha maslahatimizni berib turibmiz. Ha, shunarli. Kichkinagina shartcha ham bor Zokir akamga. Nima deysiz? Shartcha. Qachon tug'ildi shartcha? Kecha tug'ildi. Kecha tug'ildi. Xo'p, xo'p. Qarang, hozir shartim shunday iboratki, hozir telefoningizni oldingizmi? Telefoningizni oling. Telefoningizni olasiz. Nodir Lo'li taxallusi bilan mashhur bo'lgan shogirdingizga Nodir akamga telefon qilib, hozirgi ko'rsatuving, ya'ni Akula ko'rsatuvi menga umuman yoqmadi. Mana shu ko'rsatuvni to'xtatasan deysiz. Qachon Nodir akam bo'ldi, xo'p bo'ladi ustoz demagunlaricha o'zingiz ham to'xtamaysiz. Va qolaversa o'g'limni ham sendan olaman deysiz. Bu yerda siz o'g'ri bilan qo'shilib turasiz. Qani nima derkanlar? Qo'shilib tursa biladi-yu hozirligini. Yo'q, o'zi qo'shilmasdan. Milliy kanal o'chirgan bo'ladi. Oxirida unda o'tirmayman yo. Faqat ko'rsatuvdaligingizni aytmaysiz. Endi qanaqa ko'ndiras bu o'zingiz. Hazil. Olmasan Xolmurod deganiga qilamiz. Sila bo'pti u. Ey, Xolmurod akaga qilsangchi, Xolmurod akaga. Xo'sh, Xolmurod. Kimmi? O'zingiz. Alo. Alo, Xolmurodjon, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Davlat ustoz, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Yaxshimisan. Kayfiyatlaring yaxshimi, ishlaring yaxshimi? Charchamasdan. Zo'r, xudoga shukr. Uzr, men vaqtimizni xirog'ida sal gapni kalta qilishga harakat qilaman. Men endi sizlarga ustoz deganinglar uchun sizlar uchun faqat gap eshitaver ekanmanda. A, tinchlik. Men sizlar uchun ozroq gap eshitadigan bo'ldim. Mana Akula masalasida-da. Ha, ustoz, nima gap? Akula masalasida menga yuqoridan telefon bo'lyapti, shogirdlaringiz ekan. Sal shu bolalarni tartibga qo'ysangiz bo'lmaydimi? Hali gayini gapiradi, hali hokimni gapiradi, hali buni gapiradi deb mani juda ham o'sal qilishdi. Hozir kayfiyatim yo'q. Agar qo'pollashib bo'lsa, uzr so'rayman sendan. Shuni yopishni iloji yo'qmi? Shu boshqa bir ishinglar yo'qmi sizlar? Bir konstant qilib bir kun ko'rsanglar bo'lmaydi. To'y-poy olib bersam bo'lmaydimi sizlarga shu o'rniga? Nodir akangni hozir telefon qilib topa olmadim. Bo'lmasa yomon jahlim chiqdi. Endi sen aybing kamroq bo'lgani uchun sal yumshoqroq gapiryapman senga. Sen ham undan aybing qolishmaydi. Nima deysiz? Sen ham aybdorsan, shunga qo'shilgansan. Nodir bilan birgalashib hammanglar birsizlar bir bu yoqqa qarab gapirish kerak edi. Mana shuncha 30 yildan beri sahnada biz shu gapirmay aloqa yurgan gaplarimizni sizlar gapirib yuboryapsizlar-da chiqib olib turib. Men hozir shunaqa yomon gap eshitdim. Shunga endi ko'rsatib yopsalaring bo'ladimi, yo'qmi? Bizda o'zi yangi yilda chidab turaylik degan nimadamiz. Mana ustam Firan biladi, xabari bor. Yashirilgan joy yo'q. Agar sinoqda bir soatlarda bo'lsa, prezidentga o'taman. Yo, o'tsang, ha, o'tasan, ko'rsatuv yopsa bo'ladimi, yo'qmi? Men endi va'da berdim, yopamiz ko'rsatuv dedi. Ha, bo'ldi, bir soatlarda ustoz uyiga o'taman. Yo. Ketdi, yopam. Ha. Uyiga o'tgan emas, shuni yopishimiz kerak-da. Uyiga o'tsang ham, yo, kanalga borib yopib kelamizmi, yo, internetdan. Ha, bo'ldi. Yopish kerak bo'lsa yopamiz, ustoz. Ayting endi qayerdaligingizni qo'yyapsizlar. Xolmurod bizga mana bu yerga hali MTV Show Kids, ya'ni bolalarning MTV shousi deganga Zuhraxon bilan mehmon bo'lib keluvdik. Shunaqa shart qo'yishdi. Shogirdlaringizga ayting, ko'rsatuvni yoparmikan siz gapingizga kirib deb. Endi sen hozir obro'yimizni ko'tarib yording, yopamiz kerak bo'lsa deganga. Qoyil. Mana bu bolalar oldimda hech kim bo'lmay qoldi, bora. Nima deysiz? Qayerdasan deng? Sen qayerdasan? Men hozir kelinimiz bilan to'g'risi bir joyga keladik. Havoimiz bo'lsa, ahvolimiz. Shuning uchun bir soatda bo'shab o'taman ustoz oldingizga dedim. Birozga siz bilasiz, mana necha yil yonida yurgan bo'lsam, nimadigan bo'lsa, hammasi bittada bo'lgan, любой время. Yaxshi, peshonamga hozir san bilan gaplashdi. Agar Nodir yopmayman deb yuborsa, yomon sharmanda bo'laydimi? Ha, bo'pti. Yangi yil sizlarga omad olib kelsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rsatuvinglar gullab yashnasin. Nafaqat O'zbekistonda, dunyoda ko'rishsin sizlarni. Rahmat.
Ustaz katta rahmetin de katta kursatı da sabitimiz beni tanı anıttın etkili olayan özü bir katta yiğit olabildi ölçü bu. Karşı, karşıyla. Hazır. Hazır etibar bergen basayla bu haligi xabaringiz bor, keliniz bilan nima deydik deyapti. Bular 21-yilda yılda xudo xolasa bittaga ko'payishadi. Nimaligini keyingi ko'rsatuvda batafsil. Ha, o'zidan olib kelasizlar. Mayli, sog' bo'ling, rahmat. Salomat bo'ling. Sanday shogirdimiz borligidan faxrlanamiz. Omon bo'ling. Yig'lavorming. Yo, o'zi shundoqam bilar ekanda bular. Qolmoq nima demasimdan o'zi bilyapti. Ha, ha, bilyapti. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Konsertimiz davom etadi. Nima deysiz endi bunaqa shogirdlarga, Zuhra opa? Tasanno deyman. Shunaqa shogirdlarni boriga shukr deyman. Endi sizni shogirdingizni qana ko'rsatib bor yopish kerak. Aytsiz yopamiz uni. Menga hali shogird qilish erta, voy. Demak, hozircha og'izni yopish kerak. Endi sizlarga men shart beraman. Shart ham o'yin bo'ladi. Men rejissyordan ruxsat olgan holda va o'sha muallifdan ruxsat so'ragan holda tushinglar, o'rnidan turinglar. Ustoz aytmadingiz. Yo, aytsa qiziq chiqmaydi, turinglar. Bu ko'p qiyin emas. Demak, g'olibga priz bor. Qanaqa priz? Oldindan aytib qo'ying, o'shanga qarab. Oldindan aytmayman, lekin mana cho'ntagimda turibdi. Demak, muchalimiz xo'roz. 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 Maymun. Maymun. Kuchukcha? Kuchukcha? To'ng'iz. To'ng'iz. Juda ham yaxshi xursandman. Nimaga net kuchukcha? Undan avvalda kuchukcha. Chiroyli bo'lishcha. Normal it bo'laversin. Xullas kalam bu o'yin, bu o'yin bayram o'yini. Bitta g'olib bo'ladi oranglardan. Xo'p. Demak, har kim o'zini muchalini o'xshatib beradi, harakatini, ovozini. Birinchi bo'lib, demak, xo'rozdan boshlaymiz. Birinchi xo'roz 1. Xo'roz 1. Diqqat. Yo yo aralashmaydi. Bak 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 dedi bu Hulker Abdullayevanın tavuğu şekilde. Bana? Avazını mı? Siz yaşlı dikkat edin siz baho biraz. Hakamsız siz, hakamsız. Gittik. Ha bu soğuk su içken koyacak. Az gelişe olacak. Soğuk su içken koyacak. Maymun, merhamet. O bismillah han. O, a, a, o, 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 Hazır değil. Peki, hakiki maymun kurganda ikkilanib qolardim. Mammi bumi? Hakiki. Yo, hayotda ham ikkilanyapmiz. Ha, siz baho. Rahmat. Ha, sizlarning yoningizga turgandami? Marhamat. Navbatda kichkana, kichkana o'xshatib, kichkana. Kichkana. Va? Maymunlik kichkana. Kichkana bunday qilib yurar ekan. Sorarak yana. Şimdi kişiye kolası hacıman yakalar. Tuğuz kanakı bular ki endi. Şu menem öyle yaptır. Tuğuz kanakı bular. Tuğuz. O yüzden bittik. Ben yok şeken bular. Menem Tuğuz yılda tuğuz yanmadım baktım. Merhamet. Merhamet. Tuğuz avaz bak. Tuğuz. İyi. Tuğuz değil mi? Bana giremem yürü adamım. Avaz mı? Tuğuz avaz. Tuğuz avaz. Sastep'te avaz yok. Tuğuz'da avaz var. Ha, bir yerde hazır. Yordam beryapsizlar ha raqiblaringizlar. Yo, qo'limda otur. Qo'limda otur. Ha, o'shana. Lekin aziz do'stlar, bular umuman kutmagandi bu narsani. Men yordam beryapman, tomoshabinlar rahmi kelsin deyapti. Bular xabar yo'q, hech kimning xabari yo'q. Surpriz bu. Ha, ha. Sarap shart bajaraylik. Qurbonlik talab etadi dedi. Ha, o'shana. Loy bo'yapti mana, qani tasavvur qil, loy bo'yapti. Tonguz deyishyapti. Cho'chqa bu, cho'chqa. Mana avval. Tugadi. Boshla qilaman. Ko'rsatuvga kiyimini fido qildi. Iloji bo'lsa boshqa narsa qilaylik, shamollaganlar. Yo, yo, unaqa bahona ketmaydi. Bu bir marta otiladigan o'q ketdi, uchib ketdi. Hakamimiz bor bu yerda. Demak, hakamimiz baholab berasiz. Birinchi xo'rozchamizga bergan ovozingiz. Ikkita xo'rozdan ham sezmadim xo'rozligini. Hozir men boshqacha boshlayman. Demak, so'z
navbati hakemge. Dikkat kılamız, işlemiz kanı. Kimge yukarı baha verse de şu prezini gelsin bu. İki de horozda, horozligi ilan siz madem. Yürüşüz de bu. Lekin asosan horoz, avazı bilen horoz. Maymun yakşı, küçüğü yakşı, to'ng'iz zo'r. To'ng'iz bitti mi? Ha. Endi bittasini tanlaymiz. Bittasini tanlaymiz. Mende yine uçalası. Ben kimi tanlayayım? Zuhra pa. O'sha prezidentni sizga beraman. O'sha prezidentni aylanib kelaylik. Ya, sizlar prezidentni mensimayapsizlar chata. Lekin eng qiyini ichida ana ko'p aktyorlarimiz ham, ana qiziqchilarimiz ham maymun. Shuning uchun men maymunni tanlayman. Maymun yutdi, maymun. Maymun. Maymunni nimaga? Maymun. Ha, o'xshashligi bor ekan. Demak, prezidentni beradigan vaqt ham yetib keldi, aziz do'stlar. Nima deb o'ylaysizlar, prezident? Yo to'xta, to'xta, hali chiqarmay. Berib turinglar, mundoq qilimdoq, qilimdoq, berib turing. Tandaq. Kutilgan daqiqa. Demak, yutuq sohibini taqdirlashdi navbat menga. Prezni topshiraman. Prez e'lon qilinmagan edi. Yo, mana boshda, boshda, boshda. Reaksiyani ko'rdim. Boshda ketdi. Aha, men tushunganday bo'ldi. Aha. Aha. Zamon talabi, zamon talabi. Rahmat qilib qo'ying. Sabr qiling, salom alaykum. Uyimga olib qo'yaman deymizga. Bolalar kim kutdi shunaqa bir qimmat sovg'a beradilar deb. Sizlar kutilmagan. Buni sotsang bilasanmi? Kutilmagan narsa qilib o'rganinglarga men ham shunaqa qilib ko'ray dedim. Xo'p. Agar mabodo noo'rin bo'lsa uzr. Yo'q, lekin sizlarni ham kutayotgim keldi. Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. To'g'ri. Xo'sh, endi bu galgi ko'rsatuvda o'zgartirish kiritamiz. Qanaqa qilib? Bu shartni men o'zim qatnashgan. Hozir zo'r bo'lar ekanda shart. Zo'r bo'lar. Hozir bu shartni hakami men bo'laman. Hakam ha, xo'p. Yomon bo'ladi. Endi hozir ikkita guruhga bo'linib olsak, kim Zuhrapa guruhida, kim Bakr guruhida? Mana biz ko'z. O'zgartirilmagan. O'zi o'xshab turibdi-ku mana. O'zi o'xshab turibdi. Tushunarli. Demak, hozir men sizlarga 2 daqiqa ichida qaysidir buyumni aytaman. Qaysi guruhdan birinchi bo'lib kim o'sha men aytgan narsani olib kelsa, qattiq o'sha guruhga nima desa, ball beriladi. 5 ta shart bo'ladi. 5 ballik sistema bo'yicha baholanadi. 5 ta shart bor. Mana shu studiyadan qayerda tashlaysizlar bo'ladi. Ko'chadan kerak bo'lsa. Mana shu yerda joyimizni egallab turamiz, siz yugurasizlar. Joyimizni hech kim bermay turaman. Faqat 1 ta shart bor. Bular topsa ham sizlar qo'linglar bilan menga berishinglar kerak bo'ladi. Ya'ni sardorsizlar. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Xo'sh, birinchisi sumka, ketdi. Sumka. Tashqariga chiqib topib kelsanglar ham bo'ladi. Ana! Hop. Ana, yo'lini to'xtaman bu mana. Yo, avval bor. Guruhiga nom qo'yib olaylik. Nima nom qo'yasiz? Lochinlar. Yo, o'zlar qo'ysinlar. Siz qo'ying. Maymun menga yoqdi. Maymunlar. Maymunlar. Zokir aka. Egalari. Demak, maymunlar jamoasida 1 ball, egalari jamoasida 0 ball. Xo'sh, demak, ikkinchi shartimiz o'zingizlar harakat qilasizlar. Kaftilarda suv olib kelish. Demak, biz yugurmaymiz. Yo'q. Sizlar yordam berasizlar. 1 2 3 ketdi. Zokir aka g'irromlik qildingiz. Buni muomlaqa qilib oldilar. Manda nima ayb? Endi g'alaba uchun. G'alaba uchun hiyla ham, nayrang ham kerak bo'ladi. To'g'ri. Oy, demak. Bularni suvchilardan olib kelin, men suvchi topolmadim. Tayyorlab qo'yishdi, keyingi shartiga tayyor. Oy, demak, hozir maymunlar jamoasida 1 ball, egalar jamoasida ham 1 ball bo'ldi. Tenglashdi. Oy, davom etamiz, uchinchisi. Aha. O'zingizlarniki emas faqat. Xo'p. Dastro'molcha ketdi. Dastro'molcha. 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 Zarikimi? Yo'q. Kimniki? Zarikmasi. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar.
Hoş değil mi hazır? Bu şartımız dayan. İgeler cemaası. Aldırlar geçti. Ulan sertler korsatuz. Hazır. Hemmeler gibi bu sefer cema iştirak etedi. Koyuyor zilfama böyle sana. Kalkın yapar operatör bile resmine çıkıp gelsin. Gidin gidin gidin. Hemmeler. Selvi, mana selvi. Her zaman tarafı tanıdığım demek şunu deklip, neticeler ki göre maymunlar cemaası. Yükseldi, garip, ilgiler cemaası. Hayır, lekin. Rahmetli, sizi karamazsam. İmki şu kiz başlıyorlarını ve zakırken özlerine sizi soğuğa bar. Yok e? Ya birinci zakırken özlerine soğuğa bar. Bu cahimine yok dedi sen. Ben şu soğuğumuzu zakırken kullar bulan. Zuhra ke o'zingiz berasiz. Boya bizga topshirib qo'yuvdilar. Zuhra penga beraman, keyin berasiz. Ichidimmi bu? Marhamat. Yo, ichida. Bu sizga sovg'a. Sovg'a. Ichida birma bu Zuhra ke, yo qasiz sovg'a. Yo, hozir ochasiz buni hamma oldi. Qiziq ichida sovg'a olish juda ham anaqa. Qani marhamat, tantana yerasha topshirsangiz. Hurmatli do'stlar, hurmatli Zuhra xonim. Bugungi o'yinda Bugungi o'yinda endi g'alaba hammaga ham kerak, shuning uchun hazır kılamız deyip azgına diliyiz ağırtken bulsak özür süreyimiz. Yok ki sizden yengi koygan bulsak özür süreyimiz. Hiç koyduk deyindir. Bayram bayram deyip olsun. Fakat yakşil olsun. Merhamet. Şimdi bu soğanı içinde ne varlığını biz bilmiyoruz. Şunu hazır bilip olaylık. Zakir'e getirelim ki gelin. Yok yok yaman nasıl yok. Biz özer gibi yerindir. Özer açsın. Ay ya ya. Vay, ilondan korku odan birinci ay! İçide bir nima? Yok yok, işte ya. Soğa, oyunca. Moyna, moyna. Nima bu? Merhamet, koliz bulup çıkın. Kaç. Merhaba. Bu yuma korkamam bu ulaşke. Zakirak, öz kollarız bana haberi. Zakirak, oğlum korkamam. Ya, ben size bağışlandım, öz haberi. İslam, haber. İslam, öz organik etken. Zakirak'a doğru soğutan. Karsa eklem. Merhaba, Ali. Yo yo, korkamam. Au, beni zuhurabam. Beni zuhurabam, işleydi de. Ne niyetler bile geçti. Yo, korkamam. Bende, kolez bile tekip koyun. Bende, kolez bile şunu da tekip koyun. Hey kol, yap soğanı, bu soğanı sizce yüz yap getez. Hap. Taş vermeyin sizce ümitlerimiz. O kadar, ayol kişi de var o kadar. Çünkü korkan ayol kişi yüz yap getezse hap yap. Uyum cahim, uyum cahim digen. Ozu digen ayolları. Tabii, hani endiyse. İkilerinizi hem en teşekkür kiz kurtatığını en stali soğalar var. Mahsus soğalar. Merhaba. Şimdi hazır biz hayırlaşsak galat böyle de. Ben hürmetsizlik bu kadar. Şu sana hayırlaş vereyim. Tamam şabille bilen. Ben şu fırsattan faydalanıp, bana şu kursatuğunu icatkarları giye, bana en yaşlıdan tartıp, demek o şu pultta oturgen rejistörlerimiz geçe, rahmet demek için ben, taklif giden ile için. Şunca sanatkarlar içinden alıp bizden taklif kısı, taklif için rahmet. Kursatuğu fakat amat dileğimiz, silege sağlık dileğimiz. Bana şu zavuk, şavuk hiç kaçan silahını terk etmesin. Rahmet. 2021 yıl silege fakat omad keltirsin. Barchani yangi yil bilan chin dildan tabriklayman va yangi yilda hamma yosh qari butun yurtdoshlarimiz, mana bu yerda bizani ko'rib turgan tomoshabinlar, mana shu milliy kanalda xizmat qilganlar kulgilar dardli kulgi bo'lmasin. Kulgilar xushchaqchaq kulgi bo'lib yursin. Ay zamon qaraytsa hammangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda sog' bo'ling deb qolamiz. So it's easy.